Mana men fan doktoriman. Professorman. Hozirgacha olgan rasmiy diplomlarim 11 ta. Universitet diplomi, dotsentlik diplomi, fan nomzodi diplom, fan doktori diplom, professor diplom, Malayziyani diplomi, Angliyani diplomi. Bu mana sertifikatlardan tashqari, sertifikatlar bo'yin baravari bo'lsa kerak. Lekin bilib qo'ying. Shuni ichida men uchun eng qadrli hujjat bu nikoh qaydnomasi. Ming afsus. Yaqinda shu nikoh qaydnomasini chiroyli qilib ramkaga olib osib qo'yaman desam, shunaqa ko'rimsiz blanka ekan. Men davlatga iltimos qilmoqchiman, adliyaga. Nimaga nikoh shahodatnomasini chetlarini tillodan qilib, zarlik qilib chiqarmaydi? Da ko'rsang maza qiladigan. Yoqadimi sizlarga shunaqa qilsa? Chiroyli chetlari zarhal bilan yozilgan. Nimaga pulni qog'oziday sifatli qog'ozga qilinmaydi? Nimaga u ramkaga solinib спальня ga qo'yilmaydi? Mayli, uni odamlar kuladi ustingizdan agar har joyga va bu ko'z ko'z yo'q, спальня ga kirsa, uni qadrli qilib sal balandga qo'yish kerakmi? Nikoh baland turishi kerakmi? Qadrlimi? Yo'q, biz olamiz, buklab buklab olamizda shunday tashlab yuboramiz. 40 yil yashaydi, 50 yil yashaydi, bir ham ochib qaralmaydi.